salom do'stlar barchaga javaskriptda masalalar yechishga doir video darslarimiz davom etadi Xo'p, ushbu video darsimizda biz extra front uh, masalasini birgalikda ko'rib chiqamiz va bunga yechim qilishga harakat qilib ko'ramiz oldin masala sharti bilan tanishtirib o'taman given a string, uh, return a new string uh, make all three copies of the first two chars of original string. The string The may be any length and if uh, than two chars, use whatever is aterzero yana aytyapti e, bizga e, string berilgan biz return tarzda yangi string qaytarishimiz kerak ya'ni nimani qaytarishimiz kerak ya'ni o'sha sterni boshidagi ikkita harfini uch marta qaytarib yuborishimiz kerak ekan ya'ni bu yerda ko'rishimiz mumkin misol sifatida hello so'zi berilgan va e, boshidagi ikkita so'zini uch marta qaytarib yuborishimiz kerak mana ko'rishimiz mumkin h E H e h i mana uch marta qaytarildi bizga ko'rishimiz mumkin yana agar ln ko'rishimiz mumkin agar 2 dan kichkina bo'lsa bo'lgan taqdirda ham masalan bitta bo'lsa ham 3 marta uni qaytarib yuborishimiz kerak ekan mana oxirda h turgan bo'lsa uch marta h qaytgan bizga hop nima qilamiz bir qatorda yozishga harakat qilamiz Return ster deyman Iı, 0 dan 2 gacha boshlab 0 bilan 1 da oladi va repeat metodi bilan tanishib o'tdik Buni oldingi darslarimizda shuni 3 marta yozib qo'yamiz Kechim bossam ko'rishimiz mumkin mana bizda barcha holatlar uchun to'g'ri bajarildi ya'ni hamma holatlar uchun yashil птичкаlar yonganini ko'rishimiz mumkin ekan masala juda ham oddiy sodda faqatgina masala yechishdan oldin yaxshilab uni tushunib olishimiz kerak bo'ladi va shunga qarab optimal yechim qilishga harakat qilib ko'rishimiz kerak e, yana do'stlar kimda e, kim videoni ko'rayotgan bo'lsa albatta e, ushbu video darslar haqida o'zlaringizni fikrlaringizni kommentda qoldiring e, balkim ijobiy salbiy barchasini o'qishga harakat qilib ko'raman agar qanaqadir kamchiliklar bo'lsa albatta yozib qoldiring ularni ham to'g'rilab bartaraf etishga harakat qilib ko'raman bo'lmasa shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat